Assalomu alaykum, o'zbekistonlik aka ukalarim. Sizlarga yangilik, Xudo xohlasa, inshaalloh. Mana Toshkent, Moskva, Sankt Peterburg, Vladimir, Kazan, hamma viloyatlarga reyslarimiz, mana, ukalar. Avtobuslarimiz Afrosiyo, mana, ukalar. Bugun ham kiribdi, mana, Ivan. Xudo xohlasa, mana, avtobuslarimiz go'zal. Mana ukamiz hozir прямой efirda qilyapti, mana. Zohid akamiz ham shu yerda, mana, bugundan kelib. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Qayerdan bo'lyapti reyslar? Reyslarimiz Toshkentdan, akalar. Toshkentni qayeridan? Qo'yliqdan, aka, ukalar, Qo'yliq. Kelaverasizlar, mana, aka. Siz ha, zo'rmiz, mana. Xudo xohlasa, zo'rmiz, inshaalloh. Bitta layk bosib, Layk bosib, поддержка qilinglar, aka, ukalar. Aldanmasin odamlarimiz deb, Xudo xohlasa, zo'r avtobuslarni qo'yyapmiz, mana, aka, ukalar. Samolyotdan qaytgan akalarni ham bemalol olib ketaveramiz. Xudo xohlasa. Avtobuslarimiz go'zal. Monitorlar mana yotadi. Mana Toshkentdamiz, aka, ukalar. Xudo xohlasa, ekranlarga ishonchli raqam qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar. Layk bosinglar, aka, ukalar. Choy ichgan. Yordam berishimizga, Bemalol yo'llarda choy. xalqimizga yordam berishga imkon qadar harakat qilamiz, inshaalloh.